hind tilidan b bă bir daraja darslari namaste

sizlar bilan biz darslarimizning boshidayoq hindiy tilida uchta zamon borligini hozirgi zamon o'tgan zamon hamda kelasi zamonlar mavjudligi haqida gaplashgan edik bugungi darsimizda hindiy tilida kelasi zamon shakllari haqida gaplashamiz endi biz b bir daraja darslarimizda barcha o'tilgan grammatik mashg'ulotlarni biroz murakkabroq ko'proq misollar qiyin so'zlar misolida berib sizning hindiy tilidagi bilim va ko'nikmalaringizni oshirib borishga harakat qilamiz demak bugungi mavzu hindiy tilida kelasi zamon shakllari xo'sh hindiy tilida qanday kelasi zamon shakllari bor biz bu darsni sizlarga berishdan avval hind tilshunos olimlari hindiy tili o'qituvchilari aynan hindistonlik hindiy tili o'qituvchilari bilan maslahatlashgan holda hindiy tilida mazkur kelasi zamon shakllari mavjudligini bilib oldik va buni sizlar yetkazamiz demak birinchisi oddiy kelasi zamon davomli kelasi zamon kelasi tugallangan zamon perfekt zamonlar borku ingliz tilida aynan shunga to'g'ri keladi kelasi tugallangan zamon kelasi tugallangan zamon ikkinchi holatda va oxirgisi rejalashtirilgan kelasi zamon hozir bularni birma bir ko'rib chiqamiz demak birinchisi oddiy kelasi zamon buni biz o'zbek tiliga ham qiyoslasak bo'ladi biron bir ish harakat yaqin kelajakda umuman kelajakda bajarilishi kerakligini bo'lishi mumkinligini xabar mayli tarzida ifodalaydi misol uchun uning yasalishi ega ikkinchi darajali bo'lak fe'lning o'zagiga maxsus u hamda yoki e qo'shimchalari qo'shiladi va oxiriga ga yoki ge yoki gi shakllari qo'shiladi misol uchun me kal nai gari xaridungi men ertaga yangi mashina sotib olaman demak bu yerda fe'l xaridina, xarid o'zagi men bo'lganligi sababli ega bilan moslashib u qo'shimchasi qo'shilyapti va muzakkar jins vakili bo'lsa ga qo'shimchasi agar men aytsam gi qo'shimchasini qo'shib aytaman agar siz erkak kishi bo'lsangiz unda me kal nayigari haridunga deysiz agar men aytsam me kal nayigari haridungi deyman demak oddiy kelasi zamon yoki bugun men tez bugun juda ham charchaganman va kechqurun men tez uxlab qolaman aj me jaldi songi ajme jaldi sovunga yoki uh, muzakkar jins vakillari aytmoqchi bo'lsa aj ajme jaldi sovunga bu juda ham oddiy bu mavzu haqida biz o'tgan darslarda ham gaplashganmiz oddiy kelasi zamon endi esa davomli kelasi zamon shakli ham hindiy tilida mavjud ekan u qanday yasaladi albatta siz yon daftarlaringizga mazkur formulalarni yozib oling uyga vazifa sifatida mana shu berilgan formulalar asosida o'zingiz bilgan so'zlarni fe'llarni otlarni ishtirok ettirib jumlalar tuzib bizga yuboring demak davomli kelasi zamonning yasalishi avval ega keyin ikkinchi darajali bo'lak va fe'l o'zagi yaxshilab e'tibor bering fe'l o'zagidan keyin rehna fe'lining tugallangan sifatdosh shakli mos shakli ha rahe, rahe rahi holatda undan keyin esa xona fe'lining o'tgan zamon mos shakli qo'yiladi bunga misollarni keltiramiz me kal issami yatra kar rahi hungi demak men ertaga shu vaqtda sayohat qilayotgan bo'laman demak kelasi davomli zamon mana shunday holatda yasaladi endi esa kelasi tugallangan zamon ingliz tilidagi uh, tugallangan zamon deyayotganimiz ingliz tilidagi perfekt tensga to'g'ri keladi u mana shunday holatda yasaladi demak ega ikkinchi darajali bo'lak fe'l o'zagi va chukna fe'lining tugallangan zamon shakli Uh, uni ham mos shakli xona fe'lining kelasi zamon shakli yaxshilab formulani darsimizni to'xtatib qo'yish imkoniyati sizda bor to'xtatib qo'yib formulani daftaringizga ko'chiring va mana shu misollarimizga e'tibor bering demak ega uh, ham kal das baje tak dilli chuke chukexonge اعتبار بیارم از هم کل دس بجه تک دلی پخون چکه هونگه هم ega va chuke hongi bularning hammasi kesim demak ega bilan kesim ko'plik holatda biz bo'lganligi uchun moslashyapti demak biz ertaga soat o'ngacha dehliga yetib borib bo'lgan bo'lamiz biz hozir yetib bormadik biroq kelasi zamonda biz soat o'n bo'lguncha yetib borib bo'lgan bo'lamiz mana shunday holatlarda ushbu zamondan foydalaniladi yoki jab तुम उनके घर पहुंचोगे? jabtumha paxunchog ve ana kakar sochu demak sen ularning uyiga yetib borganingda ular ovqatlanib uxlab bo'lgan bo'lishadi hozir ular uxlamagan sen ham ularning uyiga yetib bormagansan sen ularni uyiga yetib borguningcha ular ovqatni ham yeb bo'lishadi va uxlab ham bo'lishadi mana shunday holatda kelasi zamon tugallangan holat shaklida mana shunday ishlatiladi yoki kelasi zamon tugallanganligining ikkinchi darajasida yasalishi shunday ega ikkinchi darajali bo'lak fe'l o'zagiga lena yoki dena fe'llarining tugal zamonning mos shakli va xona fe'lining kelasi zamon shakli qo'yiladi e'tibor bergan bo'lsangiz kelasi tugallangan zamon birinchi qismda biz chukna fe'lining tugallangan sifatdoshidan foydalangandik kelasi zamon tugallangan ikkinchi darajasida biz lena dena fe'llarining tugallangan sifatdoshidan foydalanamiz yana shu qoidaga diqqat bilan e'tibor qarating va bizning misollarimizni diqqat bilan eshiting tak vo harid aega rehneki hamneureeiusadi दिमाग अम्म जब तक वो भारत आएगा हमने उसके रहने की उचित व्यवस्था कर दी होगी दिमाग व्यवस्था बोते शर शरात मानोदय के आएंगे सोच u hindistonga borganida biz unga barcha yaxshi sharoitni tayyorlab qo'ygan bo'lamiz u hali hindistonga yetib bormadi va biz barcha shart sharoitni hali yaratib qo'ymadik lekin kelasi zamon tugallangan shaklda u hindistonga borgunicha biz hamma yaxshi sharoitni tayyorlab qo'ygan bo'lamiz mana shunday holatda ushbu formuladan foydalanib siz gaplarni ishlatishingiz mumkin yoki agli var janvari se pehlehi hamne naya nayagahar harid lia xoga demak bu konstruksiyani ham misol bilan qaytaraman agli var janvari se pehlehi hamne ne uh, nayagahar harid lia xoga keyingi yil yanvar oyi boshlanmasdanoq bo'lmasdanoq biz yangi uy sotib olgan bo'lamiz Bizning orzuyimiz bor yangi uy sotib olish biroq uni hali sotib olib bo'lmadik lekin keyingi yil yanvar bo'lgunicha biz albatta yangi uyni sotib olgan bo'lamiz va davom etamiz umid qilamizki sizga kelasi zamon shaklini yasash tushunarli bo'lyapti avval bilganlaringizni hozir mustahkamlayapsiz siz, siz darsimizni qayta qayta ko'rish davomida albatta bu mavzuni ham yaxshi o'zlashtirib olasiz axir siz hindiy tilini haqiqiy hindshunoslardek o'rganmoqchisizku ko... unday bo'lsa oxirgi holatimiz rejalashtirilgan kelasi zamon deb biz nisbiy tarjima qildik balki siz ingliz tilida bilarsiz plenet bo'ladi plenet future tense lekin o'zbek tilida buni qanday bo'lishini men o'zbek tili mutaxassisi bo'lmaganligim sababli aniq ayta olmayman sizda bironta fikr bo'lsa albatta yozib qoldiring demak rejalashtirilgan kelasi zamon shaklda qanday yasaladi ega har doimgidek ikkinchi darajali bo'lak bo'lgani holatda undan keyin asosiy fe'l hamda ki sochna yoki asosiy fe'l karnika irada karna qoidani eslab turing misol bilan uni mustahkamlaymiz mehngai mehingai barrahi he mehingai barrahi he me ku soch raha sochraa qimmatchilik bo'lib kundan kunga qimmatchilik bo'lib ketyapti men yana bironta ish qilishni o'ylab turibman men bironta qo'shimcha ishlashni o'ylab turibman yoki bu ham hali men yangi ish boshlamaganman lekin biron narsa qo'shimcha ish yes daromad keltiradigan o'ylab turganimni rejalashtirilgan kelasi zamonda ishlatish mumkin yoki bo'lmasa rani karchalarni sikneki raniko karchalarni bahot acchala raniga mashina haydash juda yoqadi bu karchalarni u mashina haydashni o'rganishni o'ylab turibdi demak u hali mashina haydashni bilmaydi unga mashina haydash yoqadi va u yaqin kelajakda mashina haydashni rejalashtirilyapti rejalashtiryapti desak ham bo'ladi mana shunaqa gaplar avvaliga eshitilishidan juda ham oddiy va sodda ko'ringan kelasi zamon mana shuncha shakllarga ega endi esa siz, siz haqiqiy hindshunoslardek kelasi zamon barcha shakllarini o'rganib oldingiz uyga vazifa mana shu bergan beshta formulamiz asosida o'zingiz bilgancha qo'ldan kelgancha jumlalarni tuzing va bizga yuboring umid qilamizki sizga hindiy tili darslarimiz kundan kunga yoqib boryapti va biz sizlar bilan kelasi darsda yana intizorlik bilan ko'rishguncha deymiz